Toshkentning birinchi rayonidan, Mirzo-Ulug'bek rayonidan bitta zo'r uchastka topib qo'yganmiz. Ketdi abzor. Yangi O'zbekiston bog'ini shundoqqina orqasida joylashgan 15 sotix uyimizni sotuvga qo'yganmiz. Birgalashib obzorini ko'rdik. Ko'p uylarda sizlar uchun bitta bahaybat hovlimizni topib qo'yganmiz. Fasad qismini hovlini obzorini birgalashib ko'rib chiqamiz. Ketdi. Bugungi obzorimiz yana ham boshqacha bo'ladi, akalar. Sababi uyni kattaligini qaranglar, hovlini. Uyimiz biznesmen akalar uchun ham ayni muddao niyat qilib aka-ukalar bitta uy quraman degan uchun eng zo'r taklifimiz shu bo'lsa kerak. Havosi juda ham toza. Hovlimizda 7 xonali uy ham joylashgan. Kirib bemalol yashasanglar bo'ladi. Remontlari bilan tayyor turibdi. Xohlamaganlar uchun boya aytganimdek biznesmen akalarga 3 sotiq, 2 sotiq, 2 sotiq, 2 sotiqdan 4 ta kamida uchastka tushirsa bo'ladi. Bu uyimizni har bir sotig'i uchun 35 ming dollardan so'rashayotgan ekan. Pastdagi nomerlarga aloqaga chiqib, egalari bilan bemalol savdolashib yana olsanglar bo'ladi.